Hop, 4-savol. Ushbu yadro reaksiyada agar x plus 14 taqsim y teng 42 bo'lsa, x ni toping. Hop. Reaksiyani chap tomonidagi moddalar massalari. X plus 14 teng reaksiyani o'ng tomonidagi moddalar massalari. Y neytron massasi plus 246. Hop, shunda x plus 14 taqsim y teng 42 ga. Ya'ni bizda x plus 14 ni y ga bo'lsam 42 chiqadi. Bu degani x plus 14 ni qiymati 42 y ga teng degani. Demak, x plus 14 ni o'rniga 42 y ni qo'yib ketsam bo'laveradi. Hop, shunda 42 y teng bu sistema o'tadi, tenglama y plus 46 ga 246 ga. Shunda 41 y teng 246 ga. Y-imiz qiymati 246 ni 41 ga bo'lsam 6 chiqadi. Y qiymati 6 bo'ladigan bo'lsa, endi bizda x plus 14 teng y plus 246 ga edi. Y ni o'rniga 6 qo'yadigan bo'lsak, x plus 14 teng bo'ladi 252 ga. Ya'ni x ni qiymati teng ekan 14 252 dan ayrilsa 238 ga. A javob to'g'ri bo'ladi.